Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz kuzatuvchilari. Hammalaringizni mana shu 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan hammangizni tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Shu bugun mana yangi ashulalarimiz ijodimdan chiqargandek buni sizlarga taqdim etaman. Hozir şu qo'shiqimdan bir kupletini sizlarga taqdim etmoqchiman. Jigari jigarmikan xatolaringdan yig'lab kuyinmasan og'rinib jonim mehr oqibatni sog'inib tanda hisyon ko'tarmasan tomirda qonim. Tez kunlarda mana shu qo'shig'imizni albatta chiqaramiz. Sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Xayr, sog' omon bo'lingizlar.